Assalomu alaykum aziz Zarnigor FM kanalim obunachilari va kuzatuvchilari. Bugun biz bu video orqali sovg'amiz bilan bo'lishmoqchiman. Ya'ni hozirda ayni paytda 15-katalog so'nggi natijalarga ko'ra 12% FM kompaniyasining menejeriga aylandim va undan oldingi 14-katalogimizda 9% menejerlik nima deydi, menejerlik darajasini yopdim va xudo xohlasa 16-katalogimizda 15% FM menejeri bo'lishga harakat qilmoqdaman va bu harakatimni qadrlagan holatda sponsorim Sultonova Gulnoz opa meni rag'batlantirish uchun yaxshi ishlaganligim munosabati bilan mana bunday juda ham zo'r Starlux deb nomlangan ayollar uchun va oshxona uchun juda ham kerakli bo'lgan skоворodka, ya'ni sovg'amiz, ya'ni bu bizni 9% ga hamda 12% ga chiqqanimiz uchun sponsorimizdan olgan sovg'amiz va bu sovg'amizni sizlar bilan bo'lishmoqchiman. FM kompaniyasi shunday kompaniyaki, FMda ishlash shunday zo'r imkoniyat beradiki, FM kompaniyasini o'zidan olgan sovg'alar hamda o'zinglarni FM kompaniyasiga biznes hamkorlikka taklif qilgan biznes hamkorlaringlar ham, ya'ni sponsorlaringlar ham juda ham chiroyli sovg'alar berishi mumkin. Agar sizlar yaxshi ishlab yaxshi natijalar ko'rsatsanglar, albatta sizlar ham sponsorlardan juda ham zo'r sovg'alar olish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Va biz bugun 9% ga hamda 12% ga chiqqanimiz munosabati bilan mana nima deydi, sponsorim Gulnoz opa juda ham zo'r, juda ham sifatli bo'lgan mana bunday juda ham chiroyli ko'rinishdagi skоворodkani sovg'a qildi. Albatta bu skоворodka hozircha men ishlatmayman, chunki o'zimni skоворodkam bor. Endi masalan nima deydi, sovg'ani hech qachon siz menga mana bunaqa sovg'a bering deb odatda olinmaydi. Sovg'a berishini bilar edim, chunki foizlarga ko'tarilganingizda rag'batlantiraman, sovg'alar beraman degan. Ochig'ini aytsam 9% ga 12% ga chiqdim. 9% ga chiqqanimda sharoitimiz bo'lmadi, ko'risha olmadim, ola olmadim sovg'amni. O'sha 9% ga chiqqan paytimda shu sovg'ani menga bermoqchi edi va xullas imkoniyatimiz bo'lmasdan o'sha paytda ola olmadim va endi 12% ga chiqqanimda oldim. O'zim aytdim, shu 9% ga chiqqanimda sovg'a bermoqchi edingiz. Nima bermoqsiz degandim. Sizga shunaqa sovg'a olib qo'yganman, siz bilan ko'risha olmayapmiz, shu sababli bera olmayapman degan edi. Bugun ham ko'risha olmadik, lekin opajon xafa bo'lmasangiz, meni ham nima deydi, obunachilarim, kuzatuvchilarim bor. Shu kuzatuvchilarim uchun kompaniyamizning imkoniyatlari, bundan tashqari kompaniyamizda ishlovchi biznes hamkorlarimiz, sponsorlarimiz bizga berayotgan imkoniyatlarini video qilib chiqarib bermoqchiman. Shu sababli shu sovg'amni yoningizda ola olmasam ham pochta qilib yubora olasizmi degan edim. Ofisimiz Asakada. Sultonova Gulnoz opam asakalik, shu sababli o'zi kela olmadi. Bugun tovar oladigan kunimiz. Men ham tovarlarimni pochtadan oldim. Lekin Asakaga borgan vaziyat bo'lmadi. Havo juda ham sovuq va korobka zakazlarim juda ham ko'p edi. Kutayotganlar bor edi. Shu sababli va men bu mahsulotni, ya'ni juda ham sifatli bo'lgan, mana ko'rib turibsizlar, juda ham chiroyli skоворodkani 9% darajaga erishganim uchun FM kompaniyasida sponsorimdan sovg'aga oldim. Va bu imkoniyat albatta sizlarda ham bor. Siz ham FM kompaniyasiga a'zo bo'ling. Nima deydi, o'zingiz zakazlar o'ring, ketingizdan yaxshi yaqin insonlaringizni biznes hamkorlikka chorlang, rekrut qiling, rekrut qilib kompaniyani xuddi hozirgidek sumkalarini yoki bo'lmasam soatlarini, kompaniyamiz rekrut uchun qo'ygan barcha sovg'alarni olish imkoniyati sizlarda ham mavjud. Bular bilan birgalikda sponsor sovg'alarni ham olish imkoniyati sizlarda mavjud bo'ladi. Agar sizda hozir shu videoni ko'rgandan so'ng FM kompaniyasida ishlashga xohish uyg'ongan bo'lsa, shu videomizning opisaniyasida, ya'ni videomiz ostida opisaniyasi bo'ladi. Shu opisaniyasida
Telegram lichkamni adresini qoldiraman va siz bu lichkamga bemalol Zarnigor YouTube kanalingizdan adresingizni oldim. Siz bilan gaplashmoqchiman yoki bo'lmasa men shunaqa savollarim bor edi. Shu narsaga qiziqyapman desangiz, a'zo bo'lmagan taqdiringizda ham sizga savollaringiz bo'lsa yordam beraman va a'zo bo'lmoqchi bo'lsangiz, o'zim sizni bepul a'zo qilib, xuddi mendek Arfem kompaniyasini hamda sponsorlarni barcha sovg'alarni olishinglarga yordam beraman. Va albatta buning uchun sizlardan ozgina harakat talab qilinadi xolos. Kerak bo'lsa pul ham talab qilinmaydi, chunki sizga agar a'zo bo'lsangiz, Andijon shahrida yashasangiz, sizga katalog beraman. Katalog bo'yicha ishlasangiz, nima deydi? Boshlang'ich оборот deydimi? Обороtingiz bo'lsa ham yaxshi, lekin agar bo'lmasa ham lekin ishlasangiz bo'laveradi. Chunki siz katalogni olib, katalogni yaqinlaringizga, do'stlaringizga, birga ishlaydigan insonlaringizga ko'rsatib, ulardan zakaz olsangiz va siz katalog narxida ulardan pul olib, siz uni ichki narxda olsangiz, sizga o'shanda bemalol foyda qoladi. Ulardan katalog narxida pul olsangiz bo'laveradi. Albatta, kompaniyani yoki bo'lmasam siz ularga ham ichki narxda olib berib, sovg'asini o'zingiz uchun olib qolsangiz ham bo'laveradi. Agar siz ularga ichki narxda mahsulotni olib berishingizni aytsangiz, har kim sizdan bemalol zakaz qilishi mumkin bo'ladi. Bu imkoniyat faqat siz va bizda bor. Va albatta bu imkoniyatdan foydalanib qolish kerak. Juda ham ko'pchilik so'raydi, qayerga sotasiz, kimga sotasiz, qanday qilib a'zo qilasiz? A'zo qilish to'g'ri, juda ham qiyin. Chunki hamma meni оборотga pulim yo'q, qayerda sotaman, ko'tarib yurib sotamanmi, qayerga borib sotaman, kimlarni a'zo qilaman degan savollar beradi. Bu juda ham qiyin savollar, lekin javobi juda ham oson. Ko'tarib yurib sotish shart emas, siz katalog bo'yicha ishlashingiz kerak. Masalan, men katalogni klientlarimga ko'rsataman. 10 ta klientga ko'rsatsam, kamida 7 tasiga yoqadi katalogdagi mahsulotlar va 7 ta mahsulot zakaz olaman. 7 ta mahsulotim 100-150 ballik bo'ladi. Masalan, 5 tasi atir, 2 tasi boshqa narsa bo'lgan taqdirda ham 100 balldan oshiqroq zakaz bo'ladi. Va men ularga mahsulotlarni yetkazib berib, kompaniyaning sovg'asini olish imkoniyatiga ega bo'laman. Bu imkoniyat albatta sizda ham bor va bu imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Va men video ostida fikrlaringizni kutib qolaman kommentariyada. Bundan tashqari videomiz albatta sizlarga yoqdi degan umiddaman. Like tugmasini ham bosib qo'yasizlar. Va albatta bundan oldingi va bundan keyingi qo'yiladigan videolarimizni hammasini ko'rib, kuzatib boryapsizlar degan umiddaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, doimo sog' bo'linglar. Savollaringiz bo'lsa, bemalol opisaniyada Telegram adresimga yozishinglar mumkin bo'ladi.